Anordan olib keldingmi, bolam? Anor? Aytuvdim senga haligi. Ha. Ishlar bilan bu yodimdan chiqibdi. Bugun olib kelaman. Anor olib kelasanmi, bolam? Haligi o'zimizni eski hovlidagi anordan bo'lsin, xo'pmi, bolam? Dada, yosh bolaga o'xshaysiz. Hadeb bitta gapni qaytaraverasiz. Bo'ldi, olib kelaman dedim-ku. Mayli, mayli. Ishga ketyapman. Yaxshi, borib kel, bolam. Bo'ldi, xavotir olmang. Anor olib kelaman. Xo'p. Bitta gapni takrorlayvermang, iltimos. Xo'p, bolam. Yaxshi, borib kel. Bolam, keldi. Keldim, dada. Dada, qarang, sizga anor olib keldim. Xuddi siz aytgandan. Hovlimizda o'sadigan anorga o'xshaydi. Endi menga hech narsa kerak emas. Hech narsa kerak emas. Eng avval onangga yaxshilik qilg'in. Ey do'stim, ey do'stim, davlating, imkoning. Seni ko'rgim keladi-da. Yoningizda o'tirsam, ishlarim qolib ketadi. Tushunsangizchi, dada. Yaxshilik qilg'in.